Akajon, bir xonali tayyor kvartira qidirib yuribsiz. Aynan siz uchun 5 mikrorayon, панельный дом dan 3 qavatdan ikkilamchi kreditiga ham bo'ladigan hamda naqd pulga ham sotiladigan kvartira topib qo'yganman. Shahrimizni 5 bozorcha territoriyasidan 3 qavatdan mana shu ko'rib turgan to'liq обой lar bilan ta'mirlab qo'yilgan, yevro ta'mir qilingan kvartiramiz. Derazalar 1,5 tomonlama holatda almashgan akfaga, batareyasiga jo'natib qo'yilgan, oyoq taglari laminat, eshiklari MDF eshiklardan iborat ekan. Bu tomonda uyimizni koridor qismi faqat eshiklargacha almashgan. Uyimizni кладовка qismchasi, bu tomonda санузел qismi, akril vannalar, litiy unitazlar, раковина sigacha devorlar to'liq kafelar bilan ta'mirlangan ekan. Bu tomonda uyimizni oshxona qismi, oshxona plyus balkoni 3 ga 2 balkoni, уголок mebel divanlari, muzlatgich qolar ekan двухкамерный. Derazalar bu tomonda almashgan deb o'tdik, pardalar jalyuzi ekan, кухня mebel garniturasi, mana bu ko'rib turgan Hoffman стиралка, gaz plita, вытяжка si hammasi qoladi. Tayyor kvartiramiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Bu kvartiramizni narxi 30 900 dollar, ozroq summada kelishtirib arzon qilib beriladi. Yetmaganiga kvartiramiz ikkilamchi kredit orqali nomingizga rasmiylashtirib beriladi. Uchinchi etaj, bir xonalik, 5 mikrorayon, Somiy bozorcha.